Yani 1,5 milyon sum evaziga, 1,5 milyon sum evaziga. Bu degani kunuzga 50 ming sumdan qaqaylanda hisobida. Siz u qarzingizni hisob qilmang, u majburiyatingiz azlar. Sizlar ma'qul kelgan holatda, ma'qul bo'lsa, xudo xolasa, hamma joyini surishtirib kelgan holatda olishlaringiz mumkin. Gapingizni bo'lamiz shu o'rinda. Любой avtokreditni aylanib grafikini hisoblatib ko'rsin. Ma'qul kelsa o'sha arzon bo'lsa olsin sizga. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar, akalar. Ajoyib bir video rolik bo'ladi bugun. Samarqand shahrida mehmonmiz. Avtokredit ishqibozlari. Qulayroq joylashinglar, videoni oxirigacha ko'ringlar. O'tgan video roliklarimizga avtokreditni chiqarganmiz. Qanaqa kamchilik bo'lgan bo'lsa, bu video rolikda hammasini bartaraf etamiz. Xo'p, bugun Avtoredline kompaniyasida mehmonmiz. Bu yerda yangi mashinalar, hamma turdan bor mashinani. Videoni oxirigacha ko'rsanglar. Xo'p, mashinaning tan narxi qancha? Necha yilgacha kredit qilish imkoniyati bor va oyiga grafik qanchadan aylanadi? Hammasini to'liq shu akalarimizdan ma'lumotlarni olamiz. Ajoyib video rolik bo'ladi. Obunachilar, videomizni boshlashdan oldin videoga bitta like qo'yinglar, fikrlaringizni kommentariyada yozinglar. Sizga qanaqa mashina narxlari qiziq? Qanaqa avtokreditga mashina qidirmoqdasiz? Bemalol kommentariyada yozishlaringiz mumkin. Xullas, qulayroq joylashasizlar. Samarqand shahridan ajoyib videorolikimizni boshlaymiz. O'zingizni qiziqtirgan avtokreditga oid hamma savollarga javob deb topasiz degan umiddaman. Boshladik aka. Obunachilar, videorolikimizni boshladik. Assalomu alaykum akajon. Qormang. Assalomu alaykum. Bo'lmasdan. Akajon, Samarqand shahrida mehmonmiz. Avtoredline kompaniyasi mehmonmiz bugun. Albatta. Avtoredline kompaniyasi. Xo'p. Only kredit. Bugun mashinalar bo'ladi, to'liq ma'lumot bo'ladi. Xudo xolasa. Bu mashinada vibr ko'p ekan juda ham. Albatta. Bizga nima ma'lumotlarni berasiz? Aslida nimaga to'xtaring, qarang. Misol uchun, Labo avtomashinasi, buni tan narxi qancha? Necha yilgacha kredit qilish imkoniyati bor? Va o'sha misol uchun 3 yil, 5 yil, 7 yil bo'lsa, har bir yil uchun grafiklar qanchadan aylanishi? Xudo xolasa. Misol uchun, obunachilarimiz qiziqyaptiki, mashina olsam boshdan 3000, 4000 dollar bersam, oyma-oy qanchadan to'lashim kerak degan savol bo'lyapti. Shuning uchun shu narsaga alohida to'xtalasiz. Boshladik. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha baholi qudrat. Avvalambor, assalomu alaykum Sardorbek uz hamda Avtoredline kompaniyasining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan musofirdagi jigarlarimiz, xudo xolasa, mana nasib bo'lsa, rastamizdagi mashinalarni ko'rib turibsizlar. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan va yig'ilgan JM avtomashinalari hamda xohlasalaringiz Dubaydan ham olib kelib beramiz zakaz asosida va o'sha China Motors, ya'ni o'sha Xitoyning elektromobillaridan tortib Hyundai Kia xohlagan O'zbekistonda xudo xolasa mana bunday tinch hamda osoyishta ko'chalarimizda sayr qilib yurayotgan mashinalarni xohlagan turlaringizni xudo xolasa baholi qudrat naq hamda avtokredit tarzida Avtoredline kompaniyasidan xarid qilish azla imkoni sizda mavjud. Bunaqada ketdik. Nasıl bu sefer Labo avtomashinasi azla? Demek, ben bileşim bu işe hazır. Uşa elektromobil var mı? Yenge kanaka maşin bak. Kia, Hyundai, Chery. Farkı yok ha? Farkı yok, Luboy. Hamasını avtokredit qilib beramiz. Albatta. Bugün kunda maşina orzu emas, azla. Maksat bu sefer, hoş bu sefer böyle. Avtoredline kampanyası bir kunda maksimal derecede o'z nomimizga rasmiylashtirib beradi. Demek işimiz xudo xolasa o'sha qashqadaryolik obunachilar Surxondaryodan kelsa bir kunda farqi yo'q. Rasmiylashtirib beramiz. Mehmonxonalarni ham Avtoredline kompaniyasining o'z hisobidan. Demek bonusga bor nimadirlar ya? Albatta. Uni biz aytib qilmaymiz. Sababi sizni kanalingizdan kelsa ham 100 dollar yoki aytaylik polik chiqol boshqa qashqa deb aytmaymiz. Uni biza nima deydi? O'ng qo'ling berganini chap qo'ling bilmasin shior asosida qilib beramiz. Uni obunachilarimiz hamda bizdan mashina olganlarni hammasi biladi. Uni ko'z qilish, reklama qilish shart emas aka. Xo'p, endi Labodan boshlaymiz. O'zi kreditlarimiz necha yildan necha yilgacha? Qo'yish stavkasi haqida ma'lumot bering. Xudo xohlasa, kreditlarimiz fuqarolik pasporti, ha, fuqarolik pasporti ortiqcha hujjatlarsiz maksimal darajada o'z nomlariga rasmiylashtirib beramiz hamda boshlang'ich to'lovlari xudo xolasa 15%dan 30%gacha bo'lgan holatda boshlang'ich to'lovlarni amalga oshirib, o'z nomlariga rasmiylashtirib ketishlari mumkin. Kreditimiz tartibi 1 yildan 7 yilgacha qilib beramiz. Bu endi o'sha mijozlarimiz bilan maslahatlashgan holatda, ularni o'sha imkoniyatlaridan kelib chiqqan holatda o'zlariga ma'qul
va ma'lum grafiklar. Yana bir narsani aytib o'tamiz. Shu o'rinda azizlar, mana o'zi aytayotgan grafiklarimiz xudo xolasa inshaalloh mana biz aytgan narxda bankka borsangiz ham hech ikkilanmasdan shu narsa chiqadi. Bankka borganda endi ko'pchilikda bo'ladi-da. Ha, u mashinani masalan Cobalt bo'lsa yoki Gentra bo'lsa, abez yo'q edi. Shunaqa bir boki Kraska edi. Shuning uchun arzon aytgandik, bu sizga yangi mashina berdik deb ham istisno tariqasida ba'zi bir avto kreditchilar endi uni aytish shart emas kimligini, hammaga insofni o'zi bersin. Sababi ma'qul bo'lgan holatda. Yana bir narsa, ixtiyoriy majburiy emas, azizlar, ma'qul kelgan holatda, ma'qul bo'lsa, xudo xolasa, hamma joyini surishtirib kelgan holatda olishlar mumkin. Gapingizni bo'lamiz shu o'rinda. Bo'y avto kreditni aylanib grafikini hisoblab ko'rsin. Ma'qul kelsa o'sha arzon bo'lsa, osina sizga telefon qilasiz. Yana bir narsada, akajon. Mana hozir siz bilan biz video chiqaryapmiz-ku. Uyda yotib kimdir o'ylashi mumkin-da. Biz o'zi mana xudo xolasa aytamiz 5 yillik grafiki 3.700.000 chiqadi. 7 yillik bo'lsa 3.200.000 so'm chiqadi-da. Kimdir video chiqaradiki, bizdaki 3.000.000 deb chiqaradi. Uyda yotib olasiz-da, YouTube'ni ko'rasiz-da. Keyin bilasizmi nima bo'ladi akajon? To'g'ri o'sha adresga boradi-da. Bankka borsa 3.200.000 deb aytadi u. Tushunyapsizmi? Gap qayerda? Tushunarli. Demak, shu uchun aka, tanlovda adashmasin, ha? Tanlovda adashmasliklarini ham so'rab qolamiz va e'tibor bilan narx-navolarni kuzatamiz. Biz aytayotgan narxlar hozir bank bilan bir xil. Bankka borganingizda boshqa gap bo'lmaydi. Unda boshladik. Albatta. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turganlaringizdek, o'z-o'zini bemalol kak arenda hisobida qoplaydigan Labo avtomashinasi, mana ko'rib turganlaringizdek, yangi paska treyler, shotsprovka. Azizlar, bu mashinamiz narxi bugungi kunda 9600 dollar, boshlang'ich to'lovi 1779 dollar bilan chiqarib beramiz. Xudo xolasa, oylik to'lovlaringiz 5 yilga, adashmaymiz, 3.700.000 so'mni tashkil qiladi azizlar. Oylik to'lovlaringiz agarda kimda-kim 7 yilga olmoqchi bo'lsa, 1960 dollar bergan holatda 3.200.000 so'mdan ham oylik to'lovlaringizni chiqarib beramiz. Bitta pasport, ortiqcha hujjatlarsiz azizlar. Hala ko'rsangiz mumkin, pachka boshla. Marhamat. İkincisi, bu ham pul topar, o'zini o'zi bemalol. Mana hozir 3.200.000 deyapmiz. 3.100.000 bo'lsa, Xudoyimizni bergan kuni hammasi yaxshi kun, 31 kun bo'ladigan bo'lsa, kuniga kak 100.000 so'm. Arenda hisobida azizlar, mana ko'rsangiz mumkin, Damas, mana Damas. 100.000 akajon gapingizni bo'ldim. Arendaga mashina yo'q 100.000 hozir. Yo'q, endi u ham qarang, nima bo'lyapti? 50.000 so'm bo'lyapti. Nima deganda, hozir sizdan qarz olsin, mendan qarz olsin, kimdan olsa ham kreditni qoidasi 3.000.000 bo'ladigan bo'lsa, azizlar, 1.5 millionni tanaga ketadi, 1.5 million foizga ketadi. Ya'ni 1.5 million so'm evaziga, 1.5 million so'm evaziga. Bu degani kuningizga 50.000 so'mdan kak arenda hisobida. Siz u qarzingizni hisobga olmang, u majburiyatingiz azizlar, baribir berishingiz kerak-ku. Shunaqa. Mana ko'rib turganlaringizdek, Damaslarimiz mana qator bo'lib o'z egalarini kutib turmoqda. Bugun ertalab tushirdik, treyler pachka, bir treyler keldi. Pachka mashina hammasi, ya, albatta, albatta. Mana ko'rishingiz mumkin, Damas avtomobili uchun azizlar, xudo xolasa 2.5 million dollar kerak bo'ladi boshlang'ich to'lovi. 2.5 million dollar bilan Damas'ta olib ketishi mumkin. 3.500.000 so'm oylik to'lovi. Bu necha yilligi? 5 yillik aka jon. 5 yillikka 3.500.000. 500.000 so'mdan ayrilmoqda. Agar 7 yillik qilib olmoqchi bo'lsa-da, xudo xolasa 2.620 dollar bilan chiqarib beramiz. 2.620 dollar. Oylik to'lovi 3.100.000dan chiqadi. Demak, 7 yillik qilib olsa 3.100.000 so'mdan aylanadi Damas. Pachka Damas. Xuddi shunday aka jon. Juda yaxshi imkoniyat. Endi yana qanaqadir tushunmovchilik bo'ladi. Endi batafsil ma'lumot kerak. Pastdagi raqamlarga telefon qilgan holatda Instagram, Telegram, bemalol kanallarimizga murojaat qilgan holatda agarda sizga manzilimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, azizlar, bemalol lokatsiya tashlab bering deb so'rasangiz, lokatsiya ham tashlab beramiz. Mana shu turgan joyimizni hech ikkilanmasdan xudo xolasa topib kelasizlar. Xudo xolasa bu tomondan olamiz. Bu yerda ham yangi hammasi. Albatta, albatta akajon. Bizda eski mashinalar sotilmaydi. Sababini so'rasangiz aka, tushuntirib o'taman. Nima sababdan eski mashina sotmaslik qaror qildingiz? Bu qaror qilmaganimiz avvalambor eski mashina sotmasligimizga birinchi sabab aka, yolg'on ko'p aralashadi. Ko'pi ma'rifat bo'ladi va mana bu qaytarilgan bo'ladi, tablolari, boshqalari. Shu nuqtai nazardan ishonchli odam sotamiz, sotmaymiz emas. Ishonchli yon qo'shnimiz, qadrdon o'rtog'imiz, quroldoshimiz, ya'niki bir maktabda o'qigan jo'ramiz bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, tanish va aniq javobga bo'ladigan odam bo'lsagina biz uni mashinasini rastamizga qo'ygan holatda sotib beramiz. Sababi uni texnik tomonlaridan, kraskasi, holati, hamma yog'ini masalan, aytaylik, tekshirib olib, mijozni oldida boshimiz ham bo'lishini xohlamaymiz. Shu nuqtai nazardan yangi mashina sotamiz akajon. Eski mashinalar ko'p yolg'on aralashadi-da. Endi aytadi, kommentariyada yozsa, biz mashina bozorida beramizki,
şu dedi, akacım dedi, yolda harkını nimadırla koraman dedi, kırladı, başka buladı dedi. Lekin dedi, maşına bazarda hiç kaltaki yok, bağırı yok deyişedi ki, halkımız kurtturdu da videoları planı. Yana bir blogger akamız çıktı, aka dedi, hansı ben kurdum, lekin hakikaten real inerse, bana hazır salafanı gördüm maşınanda, Çangi'de tutma, koruyorsun mu? Çangi'de. Maşına distriksiyonla Çangi'de, sebebi o muayke işlesi durmaydı. Biz şu mücazdaki yana bir narsa şu teritoriyada katnaydık onların cüde yakışı buluyor. Ben şu rastlada to egesi ki topşulman geçiyor, moşuna yürümeydi. Sabah bakacağım, niyat kılasız, yenge moşunu. Şimdi. Buna ben deyip de, an desem moşunda prabeki kançadır bulup gitken buladı. Aytadı ki, ha perigon 40'lik deydi. Perigon musu? Perigon de baytamız, treller musu? Treller de baytamız. Biz moş, bu moşun aramızı hiç kaysak acağım, bu kumu bozor kurmak yok. Umumun bozorga çıkıp, ne deydi? Bozorga çıkıp nima qilinmagan da. Hop, Nexus 3 necha? Xudo xolasa 2022-yil mashinamiz. 2022-yil mexanika korobka bo'lib, akajon, narxi 13300 dollar, boshlanish to'lovi xudo xolasa 4500 dollar bilan chiqarib beramiz. Hop, tan narxi 13300 dollar, 2022-yil. Xuddi shunday, pachka mexanika. Xuddi shunday. Ravon. Ishlab chiqarilmayapti o'zi. Mhm. 4500 dollar bilan chiqarib beramiz. 5 yilga 4200 dan chiqadi akajon. 4.5 ming dollar pul bilan kelamiz. 5 yilga qanchadan aylanadi? Xudo xolasa 4 million 200 ming so'mdan. 4 million 200 ming so'mdan oyma-oy to'lashimiz kerak. 7 yilga qanaqa bo'ladi? 7 yilga boshlang'ich to'lovlari 4750 dollar bo'ladi. Oylik to'lovlari 3 million 600 dan chiqadi. 3 million 600 mingdan aylanadi. Xuddi shunday akajon. Tushunarli. Buni ham o'sha boya aytgan tartibda, masalan aytaylik 4 million 200 bo'lsa yarımı, yani 2 milyon 100 bin sumu, 2 milyon 100 bin tane hareket yap, 2 milyon 100 bin sumu, 70 bin sumu da 30 gün gibi bulursanız, kaç arındık sorunu da hakem, şuna kaç, şuna kaç. Demek Ravon sonra geldiği için yakışı mı koyun edin? Elbette, elbette ki canım bana. Elbette ki skorik durganız, Gentra motion aranız bana. Diska, ABS, Magnifon, hemen asas var. JK Svet kokula gelirler ki, JK Ox Svet kokula gelirler ki, o Kora Svet kokula gelirler ki, Kora narkı bir kıl akacan. Hop, Gentra sonu pozisyonu, avtomat, looklar, hamma yo'q bor akajon. Xudo xolasa. Bespirabik. Shunday. Nasib bo'lsa mashinaning narxi tak 18300 dollar akajon. 18300 tan narxi. Xuddi shunday. Xuddi shunday akajon. Mashinaning narxi xudo xolasa 5400 dollar bilan chiqarib beramiz. 5 yilga 6 million 100 ming so'mdan chiqadi oylik to'lovlari. 5400 dollar bilan bosh xarid qilish imkoniyati bor o'zingizmiz. Bitta pasport, ortiqcha hujjatlarsiz. Doğrusu 6 milyon 100 milyon dolarlara çıkadı. 5 yıllığa bu. Kuddu şunda yakacan. 5700 dolar full versiyonu 5 milyon 300'den kılı veriyoruz. Aylık dolarlarını 7 yıllık. 7 yıllık olandı. Kuddu şunda. Şunarlı bu yaptı benimce. Şimdi şunu bez abezyen var. Skalası da şimdi. Bunun narkı arzor var. Bu da olası 17 milyon dolar kılı veriyoruz. 4500 dolar gibi çıkarı veriyoruz. Aylık dolarlara kuddu olası 5 yıllık olsa bu kan şu 6 milyon 100. Agar 7 yillik qilib olamansa 4880 dollar pul beradilar, bu ham 5 million 300dan chiqadi. Tushunarli. Prosta boshlanish to'lovida anchagina sizlar darajasi pastda 1000 dollar farq bo'ladi. Cobalt xohlaganlarga ham, mana ABS diska xohlasalar, oqidan, qorasidan, qisqasi Avtoredline kompaniyasida har doimgidek azda luboydan xohlagan ranglaringizni olishlaringiz mumkin. Nasib bo'lsa, Cobalt avtomobilimizning narxi azda 15600 dollar bo'lib, bugungi kunda 4500 dollar bilan chiqarib beramiz. Oylik to'lovlarimiz 5 million 200 mingni tashkil qiladi 5 yilga. 5 yilligi bu. Xuddi shunday. Agar 7 yillik qilish istagi bo'lsa, agar xudo xolasa 4700 dollar bilan chiqarib beramiz, 4600 dan chiqadi akajon. Oylik to'lovlar. Avtomat bu ham so'nggi pozitsiya. Albatta, 2023-yil. Abyezi bor. Magnitofon faqat yo'q akajon bu mashinada. Sababi magnitofonsiz chiqyapti, kompensatsiyasi qolgan hamma narsasi bor. Ekspert variant akajon. Bunda hatto ki katalizatori ham bor. Bu 8da yursa, bu 6da. Ha. Ichadi benzinni. Rasxodda. Rasxod. Ekonomiyasi ancha. Xuddi shunday. Mana shu mana shunisini polni fullini aytayapmiz akajon, 15600 qilib beramiz. Oqimiz. Bu ham xuddi shunday. Buni narxi akajon 15.5 ming 100 dollar farqi bor. Farqi bor. Bunga ham shu 4.5 ming dollar bersalar, xuddi shu tartibda chiqadi akajon. Tushunarli. Xullas mashinalar juda ham ko'p ko'rsatib, endi o'sha tez-tez ko'rsatib harakat qilaylik. Mashina ko'pda chunki. Xo'p akajon. Gentrada turibdi mana. Xohlasa avtomatni lukligini qorasi, xohlasa oqi. Oqi farqi yo'q buni. Mexanikasini ham ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa 15500 dollar ABS hamma yo'q bor. 4400 dollar bilan chiqarib beramiz akajon.
5 milyon 200 milyon oylik dolarlar çıkardı. 4400 dolar bilen kelaman. 5 yılga. 5 yılga. Kuda kolası. Akajon nasıl olsa 5 milyon 200 oylik dolarlar. 5 milyon 200 milyon çıkardı. 7 yıllıkça. Kuda kolası 4700 dolar bilen 4600 yıldan çıkardı. Bu 7 yıllık varyant. Kudu şu bence. Merhamet. 12'larımız var. Koklagen renklerden. Ok, kola. 12'si kaysi komplektasiya bu endi? Bu bezluk. Avtomatlik. Yani akajon kuda kolası. Turbini atmosferini kanakası. Turbin akajon 17700 dolar başlangıç narxı akajon 4400 dolar gibi bunu ham çıkar beramız. Oylik dolarlar 6 milyon 200 milyondan çıkadı oylik dolarlar. Eğer de 7 yıllık kımakçı bu sıra 4700 dolarından çıkar beramız 5 milyon 400'dan çıkadı. Hop. Çorunda bitti savol indi. Başka bir yolda bak bizde obunaçların içinde fakat Qashqadaryo Surxondaryo en balanda da tursa uruvini. Köp kuzatışı uçiler. Canacan Uzbekistan'ımızı sizin için de makacan. Misal için Toshkent'e kısa çetkiler bu sergiliden. Çünkü vakti sergileme hoşuma pazarda işleyemiz. Bu misal için Toshkent avtokredilerin nispeten arzon. Siz de talilesi. Kanakı loji bu ara. Canacan Uzbekistan'ımızı kuda kolası. 12'de bile yaptık yakın. Kuda kolası imkan kadar çıkarı veririz. Şu maçlarını makul kilerde telefon kılıçsa. Hemen paçkakin doğru mu? Paçkakin. Arka razinsası makul kilerde telefon kılıçsa. 12'de bile yaptık. Lübüye haydap gitsin ha. Albatta yaxshi kunlarga iloyim kimda kim niyat qilgan bo'lsa ayvonlarda mana shunaqa yangi pashka treyler mashinalar turish ilohim nasib ro'zi aylashini niyat qilgan holatda xudo xolasa baham ko'ramiz. Demak shular muammosi dokument unaqa muammo bo'lmaydi. Muammo yo'q akajon, muammo yo'q. Jetavr xohlaganlarga jetavr ham qilib beramiz, farqi yo'q, hammasidan qilib beramiz akajon. Namaslov bilan aytib o'tdik, jentrani aytib o'tdik, 12 ta aytib o'tdik. Nima qolyapti? Xohlagan mashinalarni qilib beramiz akajon. Yangi safar xudo xolasa Samarqandning har-har burchagidan qilib qo'yganmiz. Xudo xolasa o'sha mijozlarimizni uzog'ini yaqin qilish maqsadida 4 ta ofisimiz bor shaharning 4 burchagida. Bu yerda inovatsiyalarimiz ham bor. Hammasini ko'rsatib, masalan, baham ko'rib o'tamiz nasib bo'lsa. Sardorjon aka. Demak, videoga qanchalik effekt bildirilishi, o'sha videoga like qo'yinglar. Qanaqa fikr bor? Videoda nimadir xato ketgan bo'lsa yo qaysidir joy qolib ketgan joy bo'lsa, shuni kommentariyada yozsin. Biz o'shani keyingi safar, keyingi haftada xudo xolasa to'g'rilab chiqaramiz. Albatta, albatta. Men 12 sini ham aytib o'tmadik-da, akajon. 12 sini lukliklarda mana. So'nggi komplektatsiyasi. Polni full komplektatsiyasi xudo xolasa mana 12 simizga azla 19,5 ming dollar mashinamizni tan narxi xudo xolasa 5,5 ming dollar bilan kelsalar. Nasıl olsa oylik dolarımız 6605 yılı oladı. Eğer de 5800 doları verseler 5 milyon 700'den 7 yıllık kılıp oylik dolarları çıkarıp veririz kudak olasın. Demek 12 soru geldi. Jitavr bir kızık kuruyordu bu. Jitavr olmaqçı bu geldi bize kanakı buladı. Jitavr kaysi komplektasiyası bu? Bu akajon 70 plus. Merhamet Jitavr. Obunachilar, Jitavr ishqibozlari, marhamat. Aka bu Dubayski varianti, Xitoy varianti emas. Mana birkalarni ham bemalol ko'rsatish mumkin. O'zimiz olib kelganimizda Rastamoshkadan chiqarib, xudo xolasa oqidan, qorasidan, jigaridan, qisqasi dashing deysizmi, xohlagan turidan bor. Bu zakaz uchun ham telefon qilsa, bemalol olib kelib beramiz akajon. Muammo emas, Dubay variantini olib kelib beramiz, xudo xolasa. Chunki Dubay qaysisini chiqaryapti-da. Aha. Bemalol ko'rsatish mumkin. Buni menga ham biladi. Xudo xolasa akajon bu mashinamiz tan narxi 31,5 ming dollar. Boshlang'ich to'g'ri 7,5 ming. Tani 31,5 ming, lekin boshlang'ich to'g'ri juda ham arzon e'tiborli bo'lamiz. 7,5 ming dollar. Kak jentri minib ketganday bo'ladi-da, to'g'risi. 7,5 ming dollar to'lov qilinglar. Oylik to'lovlari xudo xolasa 5 yillik qanaqa? 5 yillikka chiqarib beramiz. Xudo xolasa 11 million 900 mingdan chiqadi. 1000 dolar plus minus xuddi shunday. Atrofida. Xuddi shunday. Bu menga ham 1000 dollar. Zato komfort. Bu hozir 70 plus nechilik motor qanaqa? Bu 1.6 motor aka. 1.6 lik varianti. Albatta. Hop, kimdir misol uchun 2 ligidan olib keling, kreditga olaman desa imkoni bor-a? Endi buni 2 ligini hozircha eshitmadim. Yo, o'zi Jitavr 1.5 2 lik shunaqa variantlari boshqa komplektatsiyada bor-da. Endi bu demoqchi bo'lganimki, yaxshi xadavoy deb bizda hammabob, hamyonbob bo'lgani shu 1.6 ligini ko'p kirib kelyapti. Zo'r ketyapti-da, va. Shu nuqtai nazardan aytmoqchimanki, unga uncha talab ma'lumcha yo'q. Men telefon qilsa, o'sha taklifga qarab ham ishlar. Farqi yo'q sizga. Bizga farqi yo'q. Tushunarli. Xullas, ekranda. Keyin yana shu o'rinda bir narsani aytib o'tay. Aziz obunachilar, xudo xolasa
Bu kredit mana bu 7 yilga, 5 yilga deb turib, aytaylik, uni hisoblasangiz, kalkulyatsiya qilsangiz, sizga gap yo'q. Masalan, mashina mana shu Cobalt ni oladigan bo'lsak, 180 million bugungi kunda bo'ladigan bo'lsak, 180 million so'm. Ha, 5 yilda 280 million bo'ladi-da. Chunki mana bu hisoblaganda, matematika qilganda. 100 million endi foiz minyapti, boshqa minyapti. Endi nima demoqchiman? Endi qak dehqoncha qilib tushuntirganda, mashinani biz shunday bermayapmiz-ku. 280 milliondan 180 millionni minus qilish kerak. Keyin 5 yilga 100 million. A, demak 5 ga bo'lsa 20 million 1 yilga ekan. Inflyatsiya hisobi bor bu yerda. Inflyatsiyaning hisobi bor. 20 millionni aytaylik. Aka, mana mashinani o'chirib qo'ying, mana bundan g'ish-g'ish ovoz chiqadi-da, iltimosda. Maylimi akajon? Avtor deb qo'yasiz. Biz ham shuni yaqin kelib qoldik, aytmagani. Pavtor. Inflyatsiyaning hisobi bor. I keyin yana bir narsa, 20 million so'm bo'ladigan bo'lsa, yo'qotayotgan foiz ustamalarimiz 1 yilga azla. Shuni e'tiborga olib qo'yamiz. Bu Cobalt narxi 5 million 100 ming masalan, 5 million 200 ming, 6 million. Men endi xohlagan summalaringizni olishlaringiz mumkin. O'zbekchilikka yo'ymanglar azla. 5 yil yoki 7 yilga olib, shartnomani masalan, a bu 6 milliondan to'layman deb oladida emas. Siz asosiy ta'limingizni qisqartirishga qiziqing. Sababi o'sha qarzingizni qancha tez uzib bo'lsangiz agar, ya'ni kim? Bank tilida dasrochnoye pogashenie deydi. Bu degani muddatdan oldin o'sha majburiyatingizni so'ndirish. O'sha holatlarda har oy, masalan aytaylik, bugungi kunda foizlar 28, 30, 36, 40. Agar siz mikroqarz olaman deydigan holatlar bo'lsa 60, masalan Markaziy bank belgilab berganda Sardorjon aka. Demoqchi bo'lganim, o'sha har oy qolgan qoldig'ingizga nisbatan yuqorida aytib o'tdik. Agar e'tiborli bo'lgan bo'lsangiz, masalan aytaylik 6 million oylik to'lov bo'lsa, yarimi taniga, yarimi foizga ketadi-da. Shkala asosida. Bu degani 100 million bo'lsa qarzingiz, 6 million to'lovingiz bo'lsa, 3 million taniga ketsa 97 million boyga qoldi. Demak, sizda chorvachilikmi, dehqonchilikmi yoki bir chorni kassa deydimi, bir o'zbekchilikda aytganda bir qayerdandir moddiy yordam kelib qolgan holatda bemalol asosiy taningizni yopishingiz mumkin. O'sha yopgan kuningizgacha, o'sha aytaylik 100 milliondan kelib chiqadigan bo'lsak 50 million pul bo'lib qoladi. 50 millionni yopsangiz agar, bu demakki yo'qotayotgan foizingiz 20 million emas, 10 millionga tushadi. Chunki qolgan qoldiqqa nisbatan foiz to'lanadi har oy. Gapingizda yanada tushunarliroq qilib tushuntirish uchun bitta narsa. Obunachilar tushuninglar. Misol uchun siz bitta mashina xarid qildingiz, qanchadir pul berdi, 100 million bankdan qarzsiz qoldi. O'shani 5 yillikka hisoblab berdi bank. Bitta narsani tushuninglar. Bank yillik qoldiqni foiz stavkada uradi. Misol uchun kelasi yilga siz 1 yil ichida o'sha 100 millionni tanidan 50 gini qisqartirgan akamiz. Shunday. Kelasi yilda o'sha 50 millionni foizga aylantiradi. Misol uchun ko'plar o'ylaydiki, misol uchun 300 dollardan aylangan bo'lsa kreditga o'sha tani, oy to'lovi, men qancha tanidan kamaytirsam, u darcha 5 yil ketadi deb o'yladi. Yo'q, yo'q, yo'q. U leasingda bo'ladi. U leasingda bo'ladi, leasing shartnomasida, masalan aytaylik, bugun oldingiz 5 yillik shartnoma qildingiz-ku. Ertaga sizda yopishga imkoniyat bor aytaylik. Yopormoqchisiz, lekin 5 yillik foizni ham qo'shib to'laysiz, endesini ham qo'shib. Bu bank azlar o'z nomingizga rasmiylashtirib beriladi hamda o'sha yopgan kuningizgacha. Yopgan kuningizgacha foiz ustamalari hisoblanadi, qolgan yillik foizlar undirilmaydi azlar. Ish o'rinda foydalangan muddatingizgagina sug'urta kompaniyasi tomonidan sug'urta pullari o'sha olinib, qolgan yillik sug'urta kompaniyasi tomonidan pullari foydalanmagan muddat uchun qaytarib beriladi, xudo xolasa. Xullas, obunachilar, o'ylab ko'ringlar, ko'ringlar konkurentlarni. Shu akamiz ma'qul keladigan bo'lsa, ekranda nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Pastanda ishlab turadi, xudo xolasa nomerlar. Albatta, albatta ishlaydi. O'zingiz ofisda bo'lasiz, har doim shu yerda kelasiz. Albatta, o'zim shu yerda bo'laman. Kimgadir yana qaysi mashina qiziq, bitta telefon qilasizlar. Grafikga Telegram tashlab berish iloji bor. Xudo xolasa. Tashlab berishadi. Ma'qul kelsanglar, shunda kelasizlar. Bir kunda iloji bor, hal qilishdi, xudo xolasa. Endi harakat qilamiz. Mijozlarimiz agar albatta bir kun degani bunday. Mijoz kelgan vaqtdan bir kun. Ya'ni ya'ni bundayda 1 soat, 2 soat u reklamasiga ishonmang. To'g'risini aytaman-da, u jarayon. Bir kun degani bu 1 sutkada, sababi qaysidir bir aytaylik, bazani nimasi ishlamay qolishi mumkin, programma ishlamay qolishi mumkin. Lekin nimadir bo'lishi mumkin, texnik nosozlik bo'ladi-da, ish bor joyda kamchilik baribir bo'ladi. Shunday. Shu nuqtadan nazardan 1 sutka. Ya'ni keldingiz, hozir mana aytaylik, 1da kelyapsiz. Bu kunisi 1da, uzog'i bilan endi aytayapman-da. Minib ketish masalan
Nasıl? İmkoniyatı mavcud. İmkoniyatı mavcud. Xullas obunachilar. Avtoredline kompaniyasi mehmonimiz. Hamma mashinalardan qo'ldan kelgancha to'liq bo'ldi degan umiddaman ma'lumotlar. Hech qanaqangi kamchilik bo'lmadi. Yana nimadir tushunmagan joylar bo'lsa, ekrandan nomerlar. Xo'p, kommentariyada nima joyi sizga xato ketgan bo'lsa yoki qanaqadir yana nima ma'lumot qiziq bo'lsa yozinglar. Keyingi haftada xudo xolasa boshqa safar kelganimizda o'sha ma'lumotlarni biz yozib olib, albatta savol berib akamizga savolga tutamiz. Albatta. Xohlagan savollaringiz berishlaringiz mumkin. Baxol qudrat qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilamiz, aqlimiz yetgancha. Xudo xolasa. O'zingiz har doim shu ofisda bo'lasiz, obunachilaringiz kelsa kutib olasiz. Albatta, albatta. Akajon, sizga ma'lumot uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mehnatingiz qadrlangan bo'ladi deb turdan laykni ham azizlar. Agarda shu yerda bo'lsangiz albatta boshni unutmaysiz degan umidamiz. Xayrlashmaymiz, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammaga omad, yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Omad obunachilar.